Uyda yolg'izmisan? Yolg'izlik insonni quritadi. Motivatsiyani nerdan olasan? Opangni yeridan olaman. Ota onang qayerda? Ota ona qalbda bo'ladi, u святой bo'ladi. Pullar nerda turibdi? Pulni nerdaligini bilmayman, pul mani nerdaligimni biladi. Pul baxt olib keladimi? Pulni to'g'ri taqsimlash baxt olib keladi. 7 karra 8. Keyingisi. Yosh bola ekansan, a? Lekin maniki katta. Orzularim. Yaxshilab qilib chiqadi. Ey amaki, to'g'rimi hozir shu ishinglar? Birovni pulini o'g'irlab, bolalaringga harom luqma yedirasizlarmi? Nos chekish kerak. Nos chekish kerak deydimi? Nima deydi? To'g'ri gapi. Nima qilish kerak deyapti. Ana огород da o't to'lib yotibdi. Shuni yulinglar, man sizlarga naqd sanab beraman. Beradi, bilmaysan. Tursunboy aka, uyda hech kim yo'qmi? Ya uyda hech kim yo'q. Sen kasha ichyapsanmi, onangni yemayapsanmi? Bular kim? Ha, bular madikorlar ishlagani kelgan. Ishlanglar, sal toza toza qilinglar. Ishlatacak buni janob kirib. Ishlatacak menimcha, pes yuyacak. No. Noto'g'ri tushunmanglar. Qo'shnim bu nonga kelgandi. Tursunboy aka, rahmat. Mayli, och bo'lsin. Sani opang no deydi. Men erkak. Ot putingni yig'ishtir, pullar qayerda? Nerda? Yalla guruhida chiqqanmisiz siz? Tursunboy aka, siz menga non beruvdingiz-ku, man sizga lala olib keldim. Odamdan yaxshilik yaxshilikka qaytadi. Bo'pti, rahmat. O'sha yoqqa tashlab ket. Lala zo'rda, namlikni saqlaydi, allergiya chaqiradi. Pul nerda, pul? Dada. Dedang emasman men sening. Oyi. Yo'qoli. To'g'risini aytsam, dadam bilan oyim meni tashlab ketishgan. Yetimxonaga. O'shandan beri ularning yuzini ko'rmaganman. Shunga sizni dada, sizni oyi desam bo'ladimi? Bo'ladi. Dada, Ha, bolam. oyi. Yo'q. Voy, yetim aka. Ayting, oyi. Labbay, bolam. Sut ichaman. Bormi senda shu? Sut deyapti bu garang. Sut manda nima qiladi? Ha, ishlatan. Nonni ishlatasan endi. Ey, zaharni qo'shyapman, bolani o'ldiramiz, pulni olamiz, ketamiz, bo'ldi. Ova, shunday. Olib ketdik, давай. Ma, bolajon, suting tayyor. E, man mol sutini ichmayman. Ya onangni sutini ichasanmi? Ha, ichaman. Ey bolajon, bitta ichib ko'rish, unaqa shirin mazasi, voy voy voy, uni qara.